الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز مهمان لر همالا الله سبحانه وتعالى بس جا بكيل جان قدر جا حسنات بيتسن بوينين سبب محمد أمين يكمزن. bu nikohlarni alloh muborak qilsin ravshanbek akamiz u kishini padari buzrik bu yerda o'tiribdilar hammalariga alloh taolo bu to'yni muborak aylasin ularning farzandlari haqida qilayotgan bu yosh oila haqida qilayotgan duolarini alloh o'zi ijobat aylab ularning kamolini saodatini ko'rib xizmatlarini ko'rib yurishlarini uzoq yillar nasib aylasin ulamolarimiz bizda bizni yurtda joriy qilgan an'anaga binoan bu nikoh marosimida ikki og'iz shu nikoh haqida dinimizning ba'zi ta'limotlaridan o'rtoqlashmoqchi bo'lamiz alloh o'zi manfaatli qilsin imom termiziy rivoyat qilgan hadisi sharifda rasuli akram alayhissalotu vassalom aytganlarki uch narsa payg'ambarlarning sunnatlaridandir nikoh sivok ya'ni og'izni tozalab yurish tiyib ya'ni xushbo'ylik sepib yurish Üçten ersene ettiler. Bundan başka sünnet yok diyenemez. Peygamberlerin sünnetleri kop. Lakin şu üçtesi hem peygamberlerin sünnet bugün ve meşhur. Ve o da muhim. Nikah. ben yani Üçte sünnetini sen de Birincisi nikah. Nikah. Berçe peygamberlerinin sünnet. Adam aleyhisselamdan tartıp Muhammed aleyhisselam geçiyor. Yahya aleyhisselam عيسى عليه السلام كبر بعض بعمر الله المستثنى وزلر جا خاص حالات لر تفعيلي علماء علماء جم بسالر خالجان بعمر الله نحن بالر علماء ولقد أرسلنا رسولا من قبلك وجعلنا لهم أزواج وذرية دين الله تعالى رعد سورة سدا sizdan oldin payg'ambarlarni yuborganmiz ularga farzandlar va zurriyotlarni berganmiz odam alayhissalomni aqdi nikohini alloh subhana va taoloning o'zi o'qigan holbuki odam alayhissalomdan havo onamiz shundoq yaratilgan o'zi u kishini bitta juzi bo'lgandan keyin bir qismi bo'lgandan keyin birga yashab ketsa bo'laveradi zotan uchinchi odam yo'q o'zi asli uchinchi inson zoti yo'q ikkalasidan boshqa hech kim yo'q lekin o'sha ikkalasidan boshqa hech kim yo'q holatida ham birlari ikkinchilarining jismidan ajratib yaratilgan holatida ham oralarida ayni nikoh haqida o'qilgan farishtalar guvoh bo'lgan mana shu bilan alloh va taolo nikohni insoniyat uchun sunnat qilgan va nikoh aqdini biz ayta olamiz insoniyat tarixidagi birinchi aqd turli bay aqdlari bor turli kelishuvlar bor do'stliklar bor ittifoqli ittifoqiyotlar bor ammo nikoh haqda insoniyat tarixidagi birinchi aqd eng muborak aqd alloh taoloning o'zi tuzgan aqd farishtalarni guvoh qilgan aqd shuning uchun hozirgacha islom tarixida hatto yahudiylik dinida ham nasron yahudiylik shariatda ham nasroniylik shariatda ham hammasi bitta din islom dini ibrohimiylik undan oldingi shariatda ham muhammad alayhissalomni shariatlari bizning shariatda ham ya'ni islom dinini tarixi bo'ylab nikoh haqida allohning kalimasi bilan bog'lanadi doim hozirgacha shundoq ollohning kalimasi bilan bog'lanadi va iymon ahli guvoh qilinadi har kim emas iymon ahli guvoh qilinadi o'sha aqdga guvohsiz aqd o'tmaydi masalan do'stlik aqdi bo'lishi mumkin savdo aqdi o'taveradi guvohsiz ham lekin nikoh haqdi albatta guvoh bilan bo'lishi shart va e'loni sunnat mana biz hozir o'tirganimiz munosabat nikoh aqdining e'loni vojibi bajarilgan guvohlar bilan nikoh qilingan endi o'shani e'loni mana bu bizga nimani beradi nima nima ma'noni beradi desangiz nikoh aqdining muqaddasligini alloh subhanau va taoloning ahamiyatida ekanini ko'rsatadi endi o'sha nikoh aqdini alloh va taolo hamma payg'ambarga sunnat qilib qo'ygan u bitta uylanish bo'lsin xotin bitta bo'lsin uchta bo'lsin e, farqi yo'q adadni lekin nikohli bo'lish payg'ambarlarning sunnati qilib olloh qoldirgan bu inson jamiyatini boshqa jonzotlardan ajratuvchi asosiy omillardan biri agar inson jamiyati nikohni yo'qotsa boshqa hayvonlardan farqi qolmaydi ulardan hol bo'ladi genetika va biologiya olimlarining ta'kidlashicha insoniyatning hozirgacha davom etib kelishi va ko'payib kelishi hamda sog'lom davom de etishining kafolati nikohdir agar nikoh bo'lmaganda deydi ular hayvonlarga o'xshab kim kim bilan bo'lsa qo'shilib ketadigan bo'lganda u genetika ulamolar aytadi biologiya ulamolari biologik mavjudot sifatida insoniyat hozir qirilib ketgan bo'lardi nogironlarga aylangan edi yoki qirilib tugar edi xuddi mana shu tadqiqotni biz mana nikohning ijobiy surati deb targ'ib qilayotgan bo'lsak xuddi shundan foydalanib oila tizimini buzishga kimlardir urinadi toki insoniyat qirilsin kamaysin ollohni razzoqligiga shakkok bo'lgan moddiy olamdan boshqani tushunmaydigan moddiy olamni ham yaxshi bilmaydigan baxil insonlar insoniyatning adadi ko'payishidan tashvishga tushshadi xuddiki yer resurslari yetmay qoladi dedi. holbuki hozirgacha yer resurslarini juda kam foizi ishlatiladi hali ilm kashf qilsa bundan katta imkoniyatlarga ega bo'ladi inson oddiy mana benzindan xavotirga tushishayotguvdi elektromobillar chiqib ketdi allohni razzoqligini unutgan ana shunday nokas kishilar insoniyatni oila tizimini buzish uchun turli tadbirlarni qilishadi tenglik deydimi e, boshqa deydimi oila tizimini buzish va benikoh bolalarni ko'paytirish bu insoniyatning inqirozidir o'zini oyog'iga o'zi bot urayotganini alomati unga ergashayotgan kishilar ham o'zining va avlodining uvoliga qolishi tayin shuning uchun rasuli akram nikoh mening sunnatimdir kim mening sunnatimni istamasa u mendan emas shu yerda nima dedilar ko'p uylanish demadilar nikoh dedilar nikohli bo'lish erkakka ham ayolga ham bu uchala sunnat erkaklarga xos emas erkaku ayolga barobar erkakka ham ayolga ham nikohli sunnat nikohli yashash sunnatdir imkon qadar shunga harakat qilish kerak ayol kishi ham endi erkak kishini imkoniyati ko'proq ayol kishini imkoniyat bu borada kamroq bo'ladi chunki unga xaridor kelishi kerak bo'ladi e, lekin imkon qadar nikohli yashashi talab qilinadi buni hikmatlaridan biri agar nikohsiz bir kishi jamiyatda bo'lsa modom u kishini ehtiyoji bor ekan jinsiy munosabatga u yo kasal bo'lib yashaydi yo ya haromga yuradi jamiyatda kasallik va haromni taqiqlash uchun nikoh joriy qilingan shu o'zi haromdan ham kasallik kelib chiqadi benikohlikdan ko'ra kattaroq kasalliklar kelib chiqadi ana shu jamiyatning sog'ligini salomatligini axloqini pokligini saqlash uchun nikoh joriy qilingan siz bilan bizga hozir oddiy tuyulyapti muhammadamin bir qiz bilan nikohlanyapti xolos bundoq qarasangiz kichkina oila mana masalan katta bobolarini tomonidan qarasangiz ko'pgina oh, nabaralarini ikkitasi xolos lekin vaqt keladi mana shu ikki uh, insondan shu bir juftdan bir millat paydo bo'ladi bir jamiyat paydo bo'ladi bu har bir nikoh kelajakda bir jamiyatga asos solish har bir nikoh kelajakda bir millatga asos solish hisoblanadi shuning uchun uni pok bo'lishi halol bo'lishi hammaga halolligi pokligi e'lon qilinishi sunnat qilinadi shuning uchun aytiladiki nikohning sunnati qachon ihyo bo'ladi mana sunnatni tiriltirish ya'ni tiriltirish degani hayotga tadbiq qilish degani sunnatni jonlantirish ihyo qilish tiriltirish deymiz har bitta sunnatning ruhiyati bo'ladi hikmati asosi bo'ladi sabab bo'ladi o'sha şey, ruhiyati sababi uning asosiy omili yuzaga chiqarilmasa sunnat tirilgan bo'lmaydi ho'p nikoh qachon sunnati ihyo bo'ladi nikoh sunnati ko'pchilik aytadi ikkinchi uylanish sunnat yoki ko'p xotinlik sunnat undoq emas nikohli bo'lish sunnat Xolos. u bitta bilan bo'lishi mumkin ikkita bilan bo'lishi mumkin uchta bilan to'rtta bilan bo'lishi mumkin lekin nikohli bo'lish sunnat bir kishi bitta xotin bilan yashasa o'sha bilan o'tsa sunnati tarqigan bo'lmaydi ikkita uylanmagan uchun shundan bilasizki ikkinchi uylanish sunnat emas tushundingizmi illo sunnat bo'ladi qachon u odam bitta xotinga halollik bilan kifoyalana olmasa chunki nikohning sunnati qachon ehyo bo'ladi desangiz o'shan bilan kifoyalanganda halol bilan chunki nikohdan maqsad halol bilan kifoyalanish u jinsiy aloqada ham so'zlashuv ikki jisni o'rtasidagi bir mutoyiba mulotafada ham nazar solishda ham tinglashda ham hamma jihatdan erkak kishi o'zini ayoliga termilib shundan lazzat olishi kerak bo'ldi birovni ayoliga termilishga haqqi yo'q harom mumkin şey emas chunki u o'sha ayolga şey nisbatan tajovuz bo'ladi uni o'sha haromga yetaklaydi o'sha şey bitta shunda kifoya qilmasa marhamat lekin haromga yurishi mumkin emas Bunu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bu hadisi şeriflerde beyan kıldılar. Etler ki, ve fî bud'i ahadikum sadaka. Bravingiz cinsi ihtiyacını kandırsa sadakadır şu yem. Şunda sahabeler soradı ki, ya Resulullah nefsimizi kandırsa yem, sevap buladı mı? Etler ki, Resul-i vesselam, ha, eğer haramdan kıyanında o şey işini günah bular mıydı? Ha, demak haloldan qilsang savob bo'ladi demak nima demoqchi rasululloh sen lazzat olganingga ajralmayapsan yo'q haromdan shu bilan tiyilayotganingga ajralyapsan bu nima degani agar kimiki nikohlansayu o'sha şey halol nikohi bilan nazardayu so'zlashuvdayu boshqa munosabatlarda ayol kishidan erkak kishi erkak kishidan ayol kishi oladigan mehr bormi munosabat bormi bir tuyg'u bormi lazzat bormi o'sha şey bir biridan oladigan foydalarida istaklarida haloldan halol bilan kifoyalansa o'sha şey nikoh bilan sunnat ehyo bo'lgan bo'ladi kifoyalanmasachi sunnat ehyo bo'lmaydi to'rtta uylansin yana ko'chada birovni ko'rib ko'zi alang jalang bo'layotgan bo'lsa u odam sunnatni ihyo qilgan bo'lmaydi qachon sunnattiriladi nikoh sunnati halol bilan kifoyalanganda payg'ambarimiz alayhialotu vassalom shunga ishora qildilar harom bilan qilsa o'sha şey ishni gunoh bo'larmidi demak halol bilan qilsa ajr bo'ladi demak deyishlaridan tushuniladiki u o'sha şey, ishni bajarganingizda oila bilan oilaviy munosabatingizda nima uchun ajra olyapsiz shu halol bilan kifoyalanganingizdan qandaydir lazzat totganingizdan emas shuning uchun agar kimiki oilasi bo'lsayu yana haromga boradigan bo'lsa u odam sunnatni y qilgan bo'lmaydi nikoh sunnatini bajargan bo'lmaydi hatto nigohida ham kishi tiyilishi kerak so'zlashuvda ham boshqada ham hozirda shunday narsa urf bo'lgan eri bor ayol ham hattoiyoi turmush qurmagan bo'lsin yoki erkaklar internetda yozishib o'tiradi ayol kishi erkak kishi bilan sirlashib o'tiradi gaplashib o'tiradi bir biriga dardini aytadi muhabbatini aytadi bu narsalari hammasi harom joiz emas halolga cheklanish kerak o'sha haligi erkak haligi ayolga shunaqa chiroyli gap gapiradiki o'zini xotiniga gapirmaydi ayol ham haligi erkakka shunday chiroyli bir karashma qiladiki o'zini eriga qilmaydi natijada u o'yladiki bu ayol yaxshi deb o'ylaydi bu ham o'sha erkakdan mehr ko'raman deb o'ylaydi holbuki ikkalasi ham o'zini yaxshi tomonini ko'rsatib illatini yashirayotgan bo'ladi qachonki bir biri bilan tutashgan paytda illati ochiladida ikki oydan keyin ajrashadi o'sha shirin gapini o'zini ayoliga qilsa o'zini ayoli ham yaxshi bo'lardi o'sha qarashmasini o'zini eriga qilsa o'zini eri ham unga yaxshi bo'lardi lekin shayton shu yerda oilalarni buzish uchun ishlaydi bu shaytonning odam alayhisolamga bo'lgan dushmanligidan ikkalasini jannatdan chiqishiga dushmanlik qilgan shayton şey hozir ham qiladi shunga insonlar aldanib qoladi shuning uchun qur'oni karimda bunga qattiq tanbeh berib ko'zingizni tiying degan ayollarga oddiy gapiring ge, degan ma'ruf urfdagi yaxshi gapni gapiring xolos savdo qilayotgan bo'lsa savdo olmayngiz nechi pul sakson so'm bir kilo torting bo'ldi yetadi olmaiz chiroyli ekana yana oson bo'ladimi telefoningiz nechi raqamiga o'tmaslik kerak ma'ruf o'sha kerakli hojatdegi so'z bilan kifoyalanish kerak ayol ham erkak ham nomahlamga nisbatan endi sizi birovni ayoliga birovni qiziga qanday munosabatda o'zingizni tortsangiz sizni ahlingizga ham shunday kishilar ehtiromda bo'ladi munosabatda siz birovni ayoliga ko'z tiksangiz unga e, gap otsangiz sizni ahlingizga ham kimdir shunday qiladi bir kun xotiningizga bo'lmasa qizingizga bo'lmasa keliningizga bir kun qaytadi shuning uchun rasuli akram alayhisalotu vassalom boshqalarni ayollaridan tiyiling ayollaringizdan tiyilishadi deganlar nikoh mana shu halollik poklik insoniyatni sog'lom saqlab kelayotgan asosiy omillardan biri shuning uchun dinimizda bu juda muqaddas sanaladi va abadiylikka aqd qilinadi shuning uchun nikohda agar bir kishi muddat belgilasa nikoh bekor bo'ladi 50 yil birga yashaymiz 5 yil birga yashaymiz 10 yilga 100 yilga desa ham 100 yil yashashga ko'zi yetmaydi lekin 100 yil desa ham nikoh bekor bo'ladi nikoh faqat abadiylikka bog'lanadi imom zufar aytadilarki agar muddat zikr qilib qo'ysa muddat bekor bo'ladi yana abadiy qoladi deydilar uchta imomimiz aytadilarki muddat zikr qildimi aqd tagi bilan bekor bo'ladi qaytadan kelishish kerak deydilar nima uchun nikohni nikoh haqida abadiyligidan chunki u oxiratda ham davom etadi jannatda ham davom etadi inshaalloh jannatda ham hurlardan ayolingizni afzal qilib beradigan omillardan biri uning amali bo'lsa ikkinchisi nikohi bo'ladi hurlar har qancha go'zal bo'lmasin har qancha pok bo'lmasin xodimalar sifatida ko'riladi ammo ayolingiz jannatga ki alloh kirishni nasib qilsin hammamizga ahlimiz bilan ayolingiz u malika hisoblanadi hurlardan baland turadi nima bilan aqd nikohi nikoh haqdi bilan nikoh ana shunday muqaddas robita uni hazi kamiga yechib olib hazi kamiga talog'ini berib ochig'i chiqib qolsa og'ziga kelgan gapni aytib yechadigan narsa emas u payg'ambarlarni sunnati abadiylikka bog'lanadi qiyomatga oxiratga ko'chib o'tadigan shariatni ahkomlaridan iymon ko'chib o'tadi nikoh ko'chib o'tadi boshqa hamma ahkom shariatga qoladi dunyoda ana yani shunday muqaddas bir robitadir buni payg'ambarlarning sunnat dedilar rasululloh bu degani nima degani payg'ambarlar insoniyatga faqat yaxshilik taqdim qilgan degan poklikni o'rgatgan degan insoniyatni vujudiga davomatiga sog'ligiga salomatiga xizmat qilgan degan keyingi ikki sunnat hamxu shunga o'xshaydi ikkinchi sunnat dedilar og'izni tozalab yurish sivak deganlar misvak hozir mana biz misvak desak ko'pincha tushunamiz bir qalich yarim qalich e, novda bor yoki bir cho'pak bor shu bilan og'izni tozalab yurishni tushuniladi xususan arak daraxtidan olinsa yaxshi bo'ladi lekin sunnat faqat shu bilan ado bo'lmaydi bu bitta vosita chotka bilan ham ado bo'ladi tish majuni bilan ham ado bo'ladi yana boshqa vosita chiqsa u bilan ham ado bo'ladi tish doktorga borsangiz tish tabib tishingizni toshlarini terib tozalab qo'ysa o'sha bilan ham ado bo'ladi maqsad og'izni pok va xushbo'y saqlash shunga nima xizmat qilsa ado bo'ladi shu bilan albatta cho'pa bilan kavlashmas sunnat o'ylaymanki bir qarich cho'panni ko'tarib yurgan odam sunnatga amal qilyapti xolos yo'q unaqa emas to'g'ri u afzal qaysi jihatdan sog'lik jihatidan chunki ulamolar ko'p tadqiq qilgan misvokni foydasi ko'proq og'zidan balg'amni oladi tishlarni toshini teradi haqiqatda pok ushlaydi mulklarni ishqalagani uchun sog'lom saqlaydi va hokazo lekin sunnat misvokdagi sunnat nima zohirda hadis sharifda lil fam rob deganlar misvok og'izni poklovchidir robni parvardigorni rozi qilguvchidir demak misvokdan ko'zlangan maqsad poklash og'izni endi buni botinidagi ruhiyatidagi sunnat nima siz tozalab yursangiz bo'ldi olam guliston sunnati to'la e, tiriltirgan bo'lasizmi yo'q buni asli ma'nosi kishi o'zidan boshqalarga aziyat yetkazmasligi rasuli akram alayhissalotu vassalom deydilar oysha roziyallohu anhu uyga kirganlarida birinchi qiladigan ishlari misvok bo'lardi chunki odam ko'chada bir soat yarim soat yurib kelsa og'iz qanchadir vaqt turib qoladi tidlanib qolishi mumkin oila a'zolari bilan yaqindan gaplashiladi ularga ozor yetmasligi uchun kirib bilara xonadonda birinchi tishlarini misvaq qilib qo'yishar ekan oisha roziyallohu anhu ayollari hamma ayollari doim misvoqni tayyorlab suvga solib qo'yishgan idishchiga chiqayotib ham tozalab chiqqanlar masjidga chiqqanlari uchun namozga tayyorlanish uchun kechasi uyg'onib ketsalar deydilar oysha roziyallohu anhu akram alayhi mobodo bir uyg'onib qaytib yotmoqchi bo'lsalar tishlarini misvoklab keyin yotaredilar turib namoz o'qimoqchi bo'lsalar ham tishlarini misvoklab keyin turib namoz o'qirdilar shu qadar og'izlarini xushbo'y tutishga e'tibor qilganlar hatto oxirgi lahzalarida oxirgi kunlarida o'zlariga dam de, solishga qurbilari yetmay qolib oyisha roziyallohu anho dam solib o'tirib rasulullohni qo'llari muborak deb u kishini qo'llariga dam olib o'zlarini qo'llari bilan o'zlarini silatib qo'yardim deydilar shunday de, behol paytlarida zo'rg'a o'tirgan paytlarida oxirgi kunlari ukamni qo'lida misvokni ko'rdilarda ishora qildilar misvokni ol dedilar men misvokni olib tozalab berdim va rasuli akram alayhissalm misvok qladilar og'izlarini rafiqul ualoa ollohni huzuriga ketish oldidan ham og'izlarini poklab ketdilar abu muso asarliy roziyallohu anhu uylariga kirsam rasulullohni og'izlarini misbo iyan ekanlar tanglaylarini ich ichigacha ishqilayotgan ekanlar o o degan ovoz kelardi deydi ya'ni og'izlarini ichlarigacha tozalaganlar hol buki rasululi akram alayhisalotu vassalomdan na terilarida na so'laklarida og'izlarida hatto hojati qazoyi hojat qilganlarida ham badbu narsa chiqqan emas oysha roziyallohu anhu aytganlarki rasululloh siz borsangiz halolga hojatxonaga orqangizdan borsak odatda ular tashqariga chiqishgan shaharni tashqarisiga chiqib dalada hojatni ushlatib kelishgan orqangizdan borsak sizdan keyin borgan odam o'sha yerda bir aziyat ozor beradigan holatni topmaydi nimaga shunday deganda aytganlarki payg'ambarlardan tushganini yer yutib yuboradi degan ummu ayman baraka roziyallohu anhu bilmasdan suv deb o'ylab shishadagi bavulni ichib olganlar rasuli akram alayhissalotu vassalom uzoqqa ulgurmagan paytlarida olib qo'ygan bo'ladilar uni o'shani bilmasdan ichib oladi ichguncha bilmaydi chunki insonga yoqimsiz bo'lmaydi bilmasdan ichadi suv deb o'ylab yoqimsiz bo'lmagani uchun bilmaydi ichib bo'lguncha ana yani shu darajada pok zot hatto ba'zi molikiy va shofiiy mazhabi ulamolar rasuli akram alayhisalotu vassalomni jasadlaridan tanalaridan chiqqan narsa birortasi najosat bo'lmaydi deyishgan shunday zot og'izlarini shu qadar poklayaptilarki o o deguncha ovozlarini ichkarisigacha poklayaptilar va har doim uyga kirganda ham masjidga chiqqanda ham kechasi uyg'onib ketganda ham namozga turganda ham ovqatdan keyin ham doim shunday tozalab yurganlar bu nima degani bu rasuli akram alayhialotu vassalom naqadar ne nafosatli naqadar ne nazokatli naqadar ne insonlar uchun yaxshilik taqdim qiluvchi kishi bo'lganlaridan dalolat hatto o'sha bir bexosdan keladigan og'izni hidi ham birovga borishini istamaganlar shu bilan birga u kishi farishtalar bilan gaplashib turganlari uchun ham bu narsaga qattiq e'tibor qilganlar farishtalarga ham insonlarga yoqmagan hid yoqmarkan siz bilan bizga masalan yoqimsiz bo'lgan shuning uchun sarimsoq yegan kishi masjidga kirmasin deganlar gap sarimsoqda emas og'zidan badbo'y hid kelsa yonidagilarga ozor kelmasin deb farishtalar uchun ham u kishi ular bilan gaplashganlari uchun ham piyoz yemaganlar sarimsoq yemaganlar bu nimani bildiradi farishtalarni zavqi insonlarni zavqiga o'xshaydi degan masalan ba'zi jonzotlarni zavqi hid bi'lishida insonlarnikiga o'xshamaydi masalan badbo'y narsaga qo'nishi mumkin undan jirka u unga molol kelmaydi unga noxush tuyulmaydi ammo farishtalarga insonlarga noxush tuyuladigan narsalar noxusht tuyular <laughs> ekan insonlarni zavqiga yaqin degan demak misvokdagi ruhiyat nima birovlarga kishi o'zidan bexosdan yetadigan ozorni ham to'sishi bu nima degani bexosdanki og'zingizdan yetadigan so'zlayotgan paytingizda yoki <laughs> so'rashgan <laughs> paytingizda bexosdan og'zingizdan yetadigan badbo'ylikdanke to'silar ekan shariat man qilar kan o'sha badbo'ylik kelishi ehtimoli borligi uchun hatto vojib sunnati muakkada bo'lgan jamoatga ham kirmay tursin derkan nima degani bu undan katta ozorlar mutlaqo mumkin emas degan erta qachon lekin bir kishi og'zini misvaklasayu shirin yursayu lekin tilidan chiqqan so'zi odamlarga ozor bersachi u kishi sunnatni ruhiyatini yo'qotgan bo'ladi sunnatni ehyo qilolmaydi u misfok shunchaki og'izni kavlashib qoladi xushbo'ylik sepish ham xuddi shunday uchinchi sunnat xushbo'ylik sepish xushbo'ylik ham kishilardan ozorni to'sish uchun kishi o'zidan bexosdan keladigan badanidan kelishi mumkin bo'lgan noxushlik noxush hidni bartaraf etish uchun osha roziyallohu anhu aytganlar rasuli akram alayhissalotu vassalomni asxoblarini xodimlari bo'lmasdi o'zlarini tirikchiligini o'zlari qilishardi dehqonchilik qilishardi cho'ponlik qilishardi boshqa qilishardi kunduzi endi arab diyorli issiq kunduzi yurib terlab qolishardi ko'proq kiyimlari yungdan jundan bo'lardi nafis kiyimlar bo'lmasdi masjidga kelib o'tirsalar haligi yungdan bo'lgan kiyimni badandan chiqqan teri namlab yungni hidi kelib qolardi shundan rasuli akram alayhissalotu vassalom cho'milib tozalanib kelishni buyurdilar jumaga kelayotgan odamga hayit namoziga jumaga nima uchun hayit namoziga jumaga yuvinib borish sunnat sizdan tanangizdan boshqa birovga badbo'ylik kelmasligi uchun bu poklanish insonning tabiatini pok saqlaydi latif saqlaydi Insonning qalbiga ham yumshoqlik beradi ruhiga ham tetiklik poklik beradi boshqalardan ozorni to'sadi endi yani inson o'zini og'zidan keladigan badbo'ylik yoki tanasidan keladigan noxush hid unda o'yla qaydadigan bo'lsangiz juda vahimali narsa bo'lmaydi sal nariroqqa ketsa, odam qutuladi undan shu kichkina ozordanki shariat qaytarar ekan sunnat shundan ham man qilar qilarekan endi birovlarga moliyaviy ozor berishchi qarzini cho'zib yurishchi haqqini cho'zib yurishchi birovni haqqini yeb ketishchi o'n so'mlik narsani birovga o'n beshga o'tkazishchi birovni haqorat qilishchi birovga laqab qo'yishchi hali kaltaklash urush yoq tursin birovni bir g'iybat qilishchi birovga chaqimchilik bir qilishchi bular hammasi gunoh kabiralar bo'ladi islom naqadar poklik naqadar ezgulik naqadar odamiylik dini ekanini ko'rasiz payg'ambarlarning sunnatlari bashariyat saodati ekanini ko'rasiz biz qayerda ozor cheksak qayerda xatoga yo'l qo'ysak payg'ambarlarning sunnatidan payg'ambarimizni sunnatidan uzoqlashgan joyimizdan bo'ladi alloh taolo payg'ambarlarni insoniyatga rahmat qilib yuborgan hammalarini hammalari o'zlarining qavmlariga rahmat bo'lganlar rasululloh alayhi salatu vasallam olamlarga rahmat bo'lganlar hatto kofirga ham hatto dinsizga ham o'shalarga ham bir yaxshilik yetgan o'zlari bilmaydi ertalab turib og'zini yuvyaptimi o'sha dinsiz o'sha og'zini yuvishni sunnatdan o'rgangan dadasimi bobosimi kimdir o'rgangan o'shandan o'rgangan bu o'sha sunnatni ertalab turib og'zini yuvishida ham rasulullohni barakotlari bor o'sha dinsizni ham jinsliy munosabatdan keyin cho'milishni tibbiyot doim tavsiya qiladi qaydan tavsiya qiladi sunnat o'sha undan oldin yuvinish yana afzal oilaga kirganlarida og'izlarini tozalayaptilarmi har doim mana bu sunnatlar bizga shariatimiz rasulimizni sunnatlari naqadar odamiylik kamoloti insoniylik ekanini ko'rsatadi lekin biz bu sunnatlarni nikoh xushbo'ylanish va sevok sunnatlarini ado qilar ekanmiz uni ruhiyatini his qilishimiz kerak atir separkanmiz falon brendni sepish uchun emas yoki falonchini o'zimizga jalb qilish uchun emas balki o'zimizdan boshqalarga yaxshilik taqdim qilish uchun o'zimizdan boshqalarga ozor yetmasligi uchun sepishimiz kerak shunda sunnat ehiyo bo'ladi hatto chiroyli kiyinish ham chiroyli kiyinishdan maqsad qaysidir qimmat kiyimni kiyib maqtanish emas yoki palonchidan ko'ra chiroyli ko'rinish emas balki insonlarni nigohi tushgan joyda ularni ko'z hissiga ko'z zavqiga ezgulik taqdim qilish yaxshilik taqdim qilish inson chiroyli suratni ko'rganda xushnud bo'ladi o'shalarni ko'ziga xushnudlikni taqdim qilish uchun burniga xushnudlikni taqdim qilish uchun atir sepiladi ko'ziga xushnudlikni taqdim qilish uchun chiroyli kiyiniladi shuning uchun mehmonga chiroyli kiyinib borish ikrom hisoblanadi chunki unga nigohiga zavqiga go'zallik taqdim qiladi yaxshilik taqdim qiladi shunda sunnat ihyo bo'ladi shuning uchun ibn abbos roziyallohu anhu soch soqollarini talab turganlarida siz ham shunaqa o'zingizni talab chiroyli tutasizmi deganda ha ayolim menga qanday go'zal ko'rinishini istasam ayolim ham mana shunday chiroyli ko'rishni istaydi deganlar ya'ni bezanishdan maqsad ayollarini xushnud qilish ko'chaga chiqqanda insonlarga go'zallik taqdim qilish din nasihatdir ya'ni din boshqalarga yaxshilik istashdir istashdir işte, degan hadisning ma'nolaridan biri shu din nima boshqalarga yaxshilik istash boshdan oxirgacha. hatto atir sepishi ham hatto chiroyli kiyinishi ham hatto og'zini tozalashi ham boshqa biri og'zini tozalaydi boshqalarga bir ozorini yetkazmaslik uchun emas, chunki og'zini tozalab chiqib og'ziga kelganini gapiraveadi keyin yolg'on ham gapiradi aldaydi ham boshqa ham qiladi atirni sepib gupurlatib chiqadi lekin insonlarni haqorat qilishi mumkin demak u odam atirni sunnatini elon qilayotgani yo'q kishilarga yaxshilik taqdim qilmoqchi emas u shu yerda bir nuqtani aytamiz ayollarni atirlari payg'ambarimiz alayhissalom davrlarida rangli bo'larkan hidi ufirmarkan yaqin keymasangiz sezmaysiz rangli bo'ladi ammo hidi ufirmaydi erkaklarni atirlari rangsiz bo'larkan ufrarkan shunin shundan abdurahmon ibn af roziyallohu anhuni kiyimlarida bir sariq dog'ni ko'rib rasuli akram alayhissalotu vassalom uylandingmi deb aytganlar qaydan bilganlar chunki o'sha şey, rang ayollarni atirini rangi bo'lgan odatda erkaklar unaqa atir sepmagan kiyimiga tekkan rang demakki ayoldan tekkan bo'ladi deb bilganlar chunki u rang erkaklarni atiri emas ha uylandim deganda de bir qo'y so'yib bo'lsa ham valima qilib e'lon qilib qo'ygin deganlar demak ayol kishi ham ko'chaga chiqqanda atiris sepsa bo'ladimi sepsa bo'ladi emas erini oldida uf sepaversin e, tashqarida badbo'ylik kelmasligi uchun sepadi chunki ayollarni jamoasiga kiradi ular bilan uchrashadi e, endi agar o'zini moshinasida borib ayollar bilan ko'rishsa e, ixtiyori ammo erkaklarga nomahram erkaklarga aralashsa ufurmasdan doimki ularni o'ziga jalb qilmasin mana shu sunnat bo'ladi ayollarni ata sepishr demak biz sunnatlarni hayotga tadbiq qilar ekanmiz uning tagidagi ruhiyatni anglab o'sha ruhiyatdan kelib chiqib amal qilsakgina sunnatlarni tiriltirgan bo'lamiz shunda ular natija beradi haqiqiy natijani beradi alloh banva taolo umid qilamizki bu hozirgi <laughs> aqdi nikoh ham ana shunday go'zal bir <laughs> sunnatning ehyosidir bu oilani baxtli saodatli bo'lishini alloh va taolodan so'rab <laughs> qolamiz hammalarimizni o'zini tavfiqidan ayirmasligini tilab qolamiz hozir bir tilovat qur'on qilib keyin duoga qo'l ochamiz